Assalomu alaykum, qadrli, aziz, hurmatli tinglovchilar. Bugun ham sizlar bilan qarshingizda men G'ani va Gulxayo ustoz. Demak, bugungi video darsimiz orqali biz sizlar bilan boshlang'ich ta'lim pedagogikasi fanidagi sharh pedagogik ta'limotida ta'limiy axloqiy qarashlar mavzusi bilan qisqacha tanishib o'tamiz. Videomiz sizga qiziqarli bo'lsa, oxirigacha tomosha qiling. Demak, bugungi video darsimizda ta'limiy axloqiy qarashlarning paydo bo'lishi, Mahmud Qoshg'ariyning Divoni lug'ati turk asarida ta'lim-tarbiya masalalari, Yusuf Xos Hojibning Qutadg'u bilik asari, Pandnoma asar sifatida ekanligi, Ahmad Yugnakiyning Batul Haqqoyiq asarida didaktik qarashlar. Demak, ushbu ma'lumotlar bilan tanishib o'tamiz. Mahmud Qoshg'ariyning Divoni lug'ati turk asarida ta'lim-tarbiya masalalari. Eng qadimgi qo'shiq va lirik she'rlarda jasurlik, adolat, sadoqat, insoniylik kabi xislatlar tarannum etilgan. Bunday qo'shiq va lirik she'rlar 11-asrda yashagan ulug' olim Mahmud Qoshg'ariy tomonidan yaratilgan. Divoni lug'ati turk asari orqali bizgacha yetib kelgan. Turkiy xalqlarning tarixini yorituvchi qadimgi manbalarda pand-nasihat ko'plab uchraydi. Ana shunday asarlar jumlasiga Mahmud Qoshg'ariyning Divoni lug'ati turk asari ham kiradi. Alloma mazkur asarni 1076-1077 yozgan. Divoni lug'ati turk asari 1928-yilda nemis olimi Brokkelman tomonidan nemis tiliga tarjima qilingan. Bo'lsa, 1939-yilda esa Bosim Atalay uni Usmonli turk tiliga tarjima qilgan va mazkur tarjima Anqarada chop etilgan. O'zbekistonda asar Solih Mutallibov tomonidan tarjima qilinib, 1960-1963-yillarda 3 jilddan iborat Turkiy so'zlar lug'ati nomi bilan nashr qilingan. 1967-yilda Indeks lug'at ko'rsatkichi ham chop etilgan. Divoni lug'ati turk asarining she'riy parchalari ham nemis tiliga tarjima qilinib, 1914-yilda nashr etilgan. Divonda inson shaxsi va uning qadr-qimmatini ulug'lashga undovchi, shuningdek, mehmondo'stlikni madh etuvchi she'rlar ham mavjud. Ana shunday g'oyalarni ifoda etuvchi she'rlarni filolog olim Qayyumov bir butun mehmondo'stlik qoidalarining majmui deb ataydi. Mahmud Qoshg'ariy mehmonni hurmat-ehtirom bilan kutib olib, unga g'amxo'rlik qilish, muruvvat ko'rsatish hamda ochiq yuz bilan muomalada bo'lish lozimligini eng zarur odat sifatida ta'riflaydi. Mehmonni hurmat qilmaslik, izzat ikromini o'z o'rniga qo'ymaslik, uning chehrasiga kul sochish bilan barobar deydi. Yusuf Xos Hojibning Qutadg'u bilik asari Pandnoma asar sifatida 10-11-asrlarda turkiy tildagi adabiyot ancha rivojlandi. Bir qator shoir va adiblar yetishib chiqdi. Ana shulardan biri Yusuf Xos Hojibdir. Muallifning ismi Yusuf. U haqidagi ma'lumotlar juda oz. Qutadg'u bilikda ayrim ma'lumotlar uchraydi. Bu asarini 50 yoshlarida hijriy 462-yili yozib tugatgan. Yusuf o'zi haqida asar muqaddimasida shunday ma'lumot beradi. Bu kitobni tasnif Qilyolu bo'lasog'in, Mavludliyu, Parqis, Idisi Erturur. Ammo bu kitobni Qoshg'arda tugal qilib, Mashriq Maliki Tavg'achxon uskunga kechurmish. Malikani o'g'irlab, ulug'lab, o'ziga xas hojiblikni anga berurmish. Turur. Aning uchun Yusuf ulug' xas hajib deb atijaviy yozilmishdir. Hajman katta, badiiy jihatdan puxta bo'lgan Qutadg'u bilik 6500 bayt yoki 13000 misraga yaqin she'rdan iborat. Asar 18 oyda yozib tugatilgan. Muallif o'z asariga Qutadg'u bilik deb nom bergan. Shu sababdandirki, kitobni chinliklar adabul mulk, hukmdorlar odobi, mochinliklar oyin ul mamlakatning tartib usuli, sharqliklar zayn ul umaro, amirlar ziynati, eronliklar shohnoma-i turkutronliklar, Qutadg'u bilik, ba'zilar Pandnoma-i mulk, hukmdorlar pandnomasi deganlar. Qutadg'u bilik tarkibi quyidagicha 3 bosqich muqaddimadan iborat. Ya'ni
Nasriy muqaddimasi 18 satrni tashkil etadi. She'riy muqaddima 77 baytni tashkil etadi va muqaddimaviy boblar 11 bob 390 baytni tashkil etadi. Asosiy qism doston mavzusi 68 bobda rivojlanadi. Undagi sarlavhalar hisobiga ishtirok etuvchilarning savol-javoblarini ham kiritsak, 174 sarlavha ostida berilgan. Umumiy hajmi 5896 bayt. Xotima qismi 2 qismda va masnaviy bobdan iborat bo'lib, masnaviy bob mazmunigina dostonga aloqador. Muqaddimada Tangriga ham, payg'ambar va chahoryorlarga nat aytiladi. Qutadg'ubilik 180 ga yaqin to'rtlik, masnaviy va 3 bob qasidadan iborat. Asar aruzda yozilgan, muttaqorib bahrida. Qutadg'ubilik adabiy asar, badiiy adabiyot namunasi. Asar qahramonlari 4 timsoldan tashkil topgan. Biri to'g'rilikda tayanch adolat, biri davlat erur u qotil g'oyat, 3-chi ulug'lik aql ham zako, 4-chi qanoat erur bebaho. Ahmad Yugnakiyning Hibbatul Haqqoiq asarida didaktik qarashlar, demak 12 asrlar mobaynida didaktik mavzularga qiziqish kuchayib borganki, buning yorqin bir dalili Ahmad Yugnakiyning Hibbatul Haqqoiq asaridir. Ulug' shoirning tarjimoi holi, ijodiyoti to'g'risida bizgacha to'liq ma'lumotlar yetib kelgani yo'q. Ahmad Yugnakiyning hayoti va ijodidan bahs yuritgan tadqiqotchilarning deyarli barchasi Hibbatul Haqqoiqning oxirida berilgan Amir Sayfiddin qalamiga mansub qaydlarga murojaat qilganlar. Unda aytilishicha, Ahmad Yugnakiy Mahmud nomli fozil bir zotning o'g'lidir. Asarning tili, uslubi, vazni uning 12-13 asrlarda yozilganligini tasdiqlaydi. 20-asr boshlarida Abdurrauf Fitrat Aybatul Aqoiq nomli maqolasida asarning tili, uslubiga asoslanib, uni Qutadg'ubilikdan 1-2 asar so'ngra yozilganligini ta'kidlagan edi. Shu faktlarga asoslanib, adib Ahmadni 12-13 asrlarda yashagan degan xulosaga kelish mumkin. Undan bizgacha yetib kelgan yagona asar Hibbatul Haqqoiq dostoni bo'lib, 484 misradan iborat. Asar 14 bobdan iborat bo'lib, dastlabki 5 bobini muqaddima qismi deb atash mumkin. Unda yagona Alloh taologa hamd, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nat, 4 ulug' sahobalar madhi, Amir Muhammad Dod Sipohsolar bekka bag'ishlangan madhiyalar mavjud. Muqaddimaning oxirida asarning yozilish sababi bayoni etilgan. Hibbatul Haqqoiq ma'no va mazmun e'tibori bilan to'la ma'noda axloqiy ta'limiy asardir. Akademik Oybekning ta'rifiga ko'ra, u islom dini axloqini tashviq qilish uchun yozilgan. Ammo tadqiqotchilarning tamomila diniy va axloqiy asar deya baholagan hukmlarini ham to'la to'kis ma'qullab bo'lmaydi. Chunki unda din bilan bir qatorda dunyo to'g'risida, axloq va ilm, tafakkur va inson umrining asl mohiyatini haqida qimmatli fikrlar bayon etilgan. Demak, sizlar bilan bugungi video darsimiz orqali qisqacha bo'lsa-da, ammo mazmunli bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Ma'lumotlar so'ngida ushbu savol va topshiriqlarni sizlarga yo'llab qolaman. Ya'ni sharq pedagogik ta'limotida ta'limiy axloqiy qarashlarning paydo bo'lishi, Mahmud Qoshg'ariyning Divon lug'ati turk asarida ta'lim-tarbiya masalalari haqida aytib bering, Yusuf Qosqojevning Qutadg'ubilik asarining ahamiyati hamda Ahmad Yugnakiyning Hibbatul Haqqoiq asari haqida fikr bildiring. Ma'lumotlarimiz sizga qiziq bo'lgan bo'lsa, keyingi darslarimizni ham kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayr.